Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Boshlang'ich kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Bugun mana 20 avgust, navbatdagi obyektimiz Trediklar mavzuni ko'rishingiz mumkin. Bu joyimizda общий hamma narsasi ichida gaplashdik. Mana рейка lari 5 ga 2,5 degan рейка, sifatli рейка dan, birinchi sortdan, mana Setnovadan ishlab kelganmiz. Ustalari qo'lab qilsa, hamma narsasini uyda topshirish topshirib gaplashganmiz. Mahsulotlarimiz ko'p, mana ko'rishingiz mumkin. Cheklanmagan miqdorda yetkazib beramiz. Чистый Eronning oq sementidan quyiladi mana. Eronning oq sementi, Xitoydan kelgan predmetlar bor, mana aralashtirilgan краска si. Buning sifati yog'ini keladigan bo'lsak, bu beton bu. Beton bu. Rang ham qochmaydi, buni sho'r ham tortmaydi, mana ko'rishingiz mumkin, законный, четко bo'lib turadi, стена da qiymat bo'lib turadi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga kattakon rahmat.